Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar, barcha do'stlarimiz, obunachilarimiz, barcha musobirda yurgan va o'zimizning vatandoshlar, qo'shni qardosh respublikada yurgan aziz obunachilarimizga assalomu alaykum, ashurlarga mana uzunlik salom. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Mana shu xonani uzumimiz bor, Husaynning qizili. Bunga rang kirishni boshladi. Bu degani yoz o'zining ishini qilyapti. Bu hali havo issiq, hozir hamma issiqda xafa bo'ladi, lekin issiq bo'lmasa shu uzumlar pishmaydi, mevalarga mazza kirmaydi. Shuning uchun juda ham bir hozirgi yoz bir bizga Xudo bergan ne'mat, bir issig'imiz. Shuning uchun bir maqtab qo'yay deb, mana o'g'itlash haqida, hozirgi nimamiz o'g'it haqida. Hurmatli o'rtoqlar, shu uzumlarimizga, shoptoli, olma mevalarga, har bir o'simlikka eng asosiysi o'g'it, o'sha mineral o'g'itlar eng zo'r vazifa o'taydi. Ularni ichida azot bilan o'sha kelgan kaliy, kelgan sulfat ammon, tuz dori deydi va karbamid deydi. Ya'ni azot selitra, karbamid machavina. Bu o'g'itlar hozir o'sha normada, o'sha ozgina solib agar berib qo'ysak, hozir hozirgi havoda kechasi-yu kunduz kuni uzumlar suv olyapti. Hozir harna, lekin 15 kun, 20 kundan keyin kerak emas. U foydasidan ko'ra zarari ko'proq. Saqlagan uzumlarni saqlab bo'lmaydi, chirib ketadi, yorilib ketadi. Lekin afsuski hozirgisi, hozir mana hali suv shirin bo'lib bo'lgan yo'qda, nima paytida. To'g'ri, ba'zi bir xil joyda uzumlar pishdi, o'ta dashtlik, o'sha kam hosil joylarda, lekin biz yerlarimiz hozir haligi polni salqinlik uchun o'sha yer haroratiga qarab turib tezroq pishadi, sekinroq pishadi. Ya'ni ochiq, hamma yo'q ochiq yerlardagi uzumlar har qanday meva tez pishadi, issiq. O'sha har qanday meva chevalar issiqlikda, masalan 1000 gradus issiq olgan bo'lsa, mana bugun 50 gradus oldi, ertaga 50 gradus, 10 kunda 500 gradusda oldimi? Yana 10 kunda yana 500, 1000 gradusda olgandan keyin pishadi, xolasi ham xolamasi ham. Endi mana shu o'sha tashqarida 50 gradus bo'lsa, yerlari salqin joylar bo'lsa, haligi tashqari 50-60 bo'lganda, pastda o'sha 35-40 gradusli daraja bo'lsa, albatta shunga 40 gradus bo'lsa 5 kun qo'shiladi, ya'ni 25 kunda pishadi. Shuning hisobiga hozir eng asosiy masala o'g'it, o'g'it, o'g'it. Mana hozir o'g'itlarni ko'rsataman, qanday qilib beramiz, nimaga. Mana hozir hozirgi holatda har qancha uzumlarimizga suv ketaveradi, bizni yerimiz dashtlik zona deydi. Mana hozir uzumlarimizga o'sha kecha suvni berib chiqdim, endi hozir namligida yana bitta o'g'itni beraman va keyin yana bitta suvni berib yuboraman. Mana unga hozir qaraysizlar, mana o'g'itlashdi, ko'rsataman. Mana endi bu ariqimizga mana shu yetadi. Mana hozir yerda 10 metr yurdim, baqavat kutoki bo'lmasam bir uli bu tomonda ham ketib ketsa bo'laveradi. Mana o'sha kichkinagina arig'i bor. Ana endi keyingisiga mana endi keyingisiga. Ana hurmatli o'rtoqlar, chiroyli uzumlar ko'rinib, uzumlar ko'rinyaptim. Xo'sh, o'chirib turguncha mana o'rtoqlar, dorini haligi savol tug'iladi, qanchalik solish kerak edi. Mana
Bu iyi tam bana. Bana. Keyingi qatorlar ham mana. Ana, o ketdi. Shu 10 metrgacha soldim, ag'i 30-40 metr. Mana shu 10 metrdagi dori erib, dalshi prodaljeniga ketaveradi. Mana oqarib turibdi, ko'rinyapti shekilli mana. Oqarib turibdi. Mana. Mana shu holatda solinadi. Eng asosiysi mana suvni bersangiz, suv o'zi eridimi, dalnashi oxirgacha ham o'sha suv ketaveradi. Endi mana suvni beramiz hozir. Suvlarimiz mana bu ariqqa ketdi suv. Mana suvimiz ketdi erib, xudo xolosa ketaveradi mana. Mazza qilib. Ana ko'rinyaptimi? Ana hurmatli o'rtalar, ertalabda hali yana bir Bismillahirrahmanirrahim. Mana uzumlarni yeb ko'rsatamiz. Rizamat otadim, juda shirin. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli o'rtalar, mana shu hozir yozda chillasi eng hal qiluvchi. Yana bir qaytarib aytaman. Hozir kechasi ham issiq, kunduz kuni ham issiq. Shuning hisobiga doni katta bo'ladi. Mana 15 kun oldin yo 10 kun oldin narigi videolarimda bor. 10 kun oldin, 15 kun oldin shu o'g'itlarni, mineral o'g'itlarni qanday solganimni ko'rsatganman. Mana o'shanday holatini videoni agar erinmay ko'rsalaringiz, shunda 2 barobar kichkina edi. Mana endi hozir 2 barobar katta bo'ldi. Mana endi hozir yana o'g'itni berdik. Mana shu darvoda o'sha nimasiga boradi. O'sha joy-joyiga borib, tezroq buni donini katta qiladi. Ana qaytdi. Shuning uchun hamma narsani vaqti bor. O'g'itni o'sha ayniqsa mana shu yozda chillasi kirganda, kechasi kunduz kuni issiq bir xil bo'lganda, qovun tarvuzga ham, har qanday meva-chevalarga zo'r ketadi. Hatto anjirga ham, anorga ham. Chunki kechqurun ham to'xtamay ishlaydi-da. Ya bu o'sha o'g'it protsesslashtirib beradi. Mana hozir mana bu suvimiz 10 metrga bordi. O'sha haligi dorini eritib bordi. Endi buni mana yoniga olib qo'yaman mana. Mana hozir mana shu suv to'g'a gaddashib bo'lguncha mana dorini yuvib bordi mana. Endi hozir shu dori mana shu uzunda qolishini istasam, suvni olib bunga olib qo'yaman mana. Sababi aqa oqib chiqib ketmaydi. Mana shunaqa sirlari bor. Arzimagan mana. Bismillahirrahmanirrahim. Bunga oldim mana. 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 Mana u ketgan suv o'sha dori bor joyga 10 metrga bordi. Men suvni bekitdim, taqataq to'xtadi. Hozirgi mana u solgan silitra dorimni kalliydi, eritib o'rnida qoladi va mana shu uzumlarni joy-joyiga vaqtida boradi. Mana o't gede masala deydi. To'g'ri, lekin agar suvni to'xtatmasam, danlishi, ag'di shoptoli, olmalarga o'tib ketadi, lekin bizga hozir eng asosiysi nimaga? Uzumlarimizga. Donani katta qilishimiz kerak, shuning uchun mana suv hozir gaplashib turibdi, o'sha suv bori bo'ldi mana ikki mana. To'xtatib nariga olaveraman. Mana shunaqa dehqonchilikda arzimagan sirlari bor, shuning uchun e'tibor bo'linglar, ogoh bo'linglar. To'g'ri birdaniga dehqon bo'lib qolmaymiz, asta-asta bo'linadi. Shuning uchun shunaqa sirlarni o'rgatib boryapmiz, asta-asta. Mana endi bugun mana buni o'sha qizil husayinimiz bor, rang kirishni boshlabdi mana. Juda ham bir ajoyib. Mana o'rtalar. Mana hozir suv to'xtadi ana shu yerda mana. Mana o'sha hali dori bergan azotim o'rnida qolib shimiyib qoladi. Mana buni ham hozir mana keldi, oxiriga keldi. Buni ham bekitib nariga olib qo'yaveraman. Mana shunaqa bir arzimagan mayda juda sirlari bor. Ogoh bo'lasizlar. Mana. Nariga berib qo'ydim mana.
Mana. Mana shu azotni eritadi, suv oqib ketaveradi mana. Mana o'rtalar. Shunaqa gaplar, talabda mana. Uzumlarimizni qarang, to'lanishini. Qalay? Buni ko'rib odam mazza qilasizmi qarang? Volgadon olmamiz. Mana yerda bo'ymad degan shopta olamiz mana. Yonib turibdi, yonib. Mana. Shu dahshat bu. Qarang. Bu go'zal manzaralar mana. Tovlanishini qarang. Mana. Rizamat ota uzumimiz. Quyosh tekkan joyi bir ajoyib tovlanadi. Ularni ko'rib odam o'ziga kuch olasiz. Yanadir nimadir qilgisi keladi. To'g'ri, albatta bu birdaniga bo'lmaydi. Asta-asta bo'ladi. Xohlasa. Buni qarang. Rizamat ota uzumimiz mana. Bu yerda Husayn uzumlarimiz. Bozorga borib keldik, shoptolalarni urib bozor akamga berib keldik mana oqlikli shoptolni. Oh. Ana zo'r ish bo'pti-yu. Nokiyimiz akan o'rtoqlar mana hamkorligida buni qarang. Tökülüp kaptı yuh. Koyul. Ana bu masa. Şu nokta etalap deyip koyaman yandı. Benim için. Hoy. Hamana. Yaxşı işlegen gibi kapat. Qarang. Yo. Mana. Qizilligini qarang. Bismillahir rahmonir rahim. Men nohorga nok. Kampot kerak emas. Ana. Men ham niyat qilardim, shunaqa nok bizgida bo'larmikan, bo'lmaydimikan deb. Mana xudoga shukr, asta-asta urinsak bo'lar ekan. Lekin to'g'ri bozordan olib yeysiz bo'ladi, lekin ustida bunaqa to'kilganini yesiz boshqa mazza. Bananda ham ta'mi bor, qovunda ham. Bu leta ekki. Yozgi nokta ekki. Bozorda 20 ming, 30 ming ulgurji. Ana. Ertalabki nok lechenya bo'ldi. Ertama har kuni asal choy ichardim. Endi bir pastur ichaman uni. Uçağı yem yok. Hemen ortalar ne bu seyem? Niyet kılıp az güne mehnat kılınsa elbette. Şey neticeye erişse bulardı. En ise bağlarçılıydı. Şuna kadar kısık işler köp. Elbette şu az mı köp mü? Şu dostlarımızı körüp şu bağlarına mehir uyguatken bulsam. Kursam bulamam çünkü İnsonni qo'lidan kelmaydigan ish yo'q, chunki biz nima bo'libmiz? Biz oddiy odammiz. Odamlar podsholik qilyapti, davlatlarni boshqaryapti. Necha million odamga podsholik qilyapti, ularga oson emas. Ha biz ishimiz nima bo'libdi? Bizga biroq xo'ja ham bo'lmasa, xohlagan joyda ovqatimizni yesek, xohlagan odamimizni oqtarib ko'rgani borsak,
katta rahbarlarga qiyin xoling odamni ko'rasmaydi, hatto bola chaqasini ham ko'rolmaydi. Ha, chunki biz uni oldida biz juda ham baxtlimiz, xoling odamni ko'ramiz. Xolagan joyimizga boramiz. Va shunday qilib bog'larda mazza qilib yurgimiz keladi mana. Bu manzarani ko'rib odamni ko'zi yayraydi. Endi shabbat yeyish yo bir buni ko'rganda odam bir boshqacha mazza qiladi. Shunda yurtimiz bor. Xudoga shukr deb fe'r deydi mana. Olmalarni qarang. Keyin buni qarang. Ana uni qarang, tayday olmalarni ham. O'tlar turadi, vlajnost berib turadi olmaga. Oh! Ke, nima deyapsan? Oybek turdimi? To'xtab tursin Oybekni. Kinoga olamiz mana olmalarimiz. To'xtab turinglar. Voy, Nurali. To'xtab turdinglar. Mana olmalarni qarang. Ey, o'zi mana kundan kun rang olyapti. Buni qarang. Quyosh ertalabdi. Ko'ringan tomon. To'xta Oybek. Ana. Birinchi yil 2 dona qilgan, biram tomosha qilib 3 donani kulgacha turdim. Hatto yegani nima qildim, turgan joyda pishib-chirib ketdi. Shunaqa bir yaxshi ko'rib turursin debman. Ko'raganlar ko'rsataman deb. Mana bu yil 1-2 yildan beri yaxshi qilyapti. Mana. Qarang. Ajoyib. Qani uking. Turali. Oybek qani? Nimaga sob bermaydi ekan? Va sob ber Nuraliga ham. Oybek yana siyib qo'ygandir. Oybek. Ana. Bu qora kishmishimiz. Soat 7:30 bo'libdi, Nilfar gulimiz ochilibdi mana. Eshigini oching. Mashinani eshigini oching-chi. Ha. Zo'r bola eshigini ochishni biladi. Mana mashinani eshigini. Ey bola. Moshina eshigini och. Oching. Ana. Chiq endi. Ha. Ha, chiqishni ham biladi. Chiqing. Ha-ha. O, ana. Chiqing, chiqing, chiqing. Ha-ha. Ha-ha. A. Qo'lingni ber, to'xta, yordam beraman jichi endi. Ha-ha. Ana. Chiqdi. Ana. Ana. Hayda ketdik. Hayda didid. Ana hamma ko'rib turgan o'rtalarimizga mashinalar nasib qilsin, shunaqa nevaralar nasib qilsin, nevaralar mashinalarda aylantirib yursin. Ana, eshikni yopib qo'ying. Yop. Ha, to'xta. Yop endi, ha, qattiq. Boshqa yana, qattiq yopib qo'ygin, ha. Ana bu. Ana, nastrenasi yo'q bugun Oybekda. Kel oqa, kel oqa. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ana, kayfiyati yo'q Oybekda. Mana do'stlar. Ya. Va, bu nima yo'q?
Ana dostlar, Samarqand nonlarimiz. Qarang. Bittasi bir hafta yeysiz. Paxtachidan bir opamiz bor edi. O'sha bir hojibona shogirdini oldiga ishlar bilan keldi. O'sha giyohlar olgani. Mana hatto yana olib kelibdi. Og'irligini qarang buni. 3 kilo chiqadi. Bir hafta yeysiz. Har bir do'stimizga shunaqa nonday aziz bo'lsin. Dunyoni qaysida bo'lsa ham rizq ulug' bo'lsin. Qarang, mana shu kecha ertalab Samarqandda turgan non bugun bizga da turibdi. Bu Allohning shunaqa karami kengki, har bir do'stimizga rizq ulug' bo'lsin. Mana nevaralar bilan mazza qilib, hozir mana o'sha limon choy, asal choyni ichamiz. Olib kel asal choyni. Olib kel aka. Mana. I asal mana. Asal keldi. Oho, novvatlarimiz ham bor ekan, olib kel. To'xta turaversin. Mana. Novvatlarimiz. Pishaqchi pishaq. Ya bor ekan. Olib kel. Mana limonlarimiz. Albatta ertalab o'sha limon. Asal, qara ko'rsatib turibdi, olib turgin biz mana. Mana limonni chiqdik. I qoshiqchi. Mana asal buni o'sha sayramdan Ko'lkentdan Gulnora opam olib kelgan asal. Qarang. Bunday solamiz. Ertalab asal choy ichinglar limon bilan ana. Bo'ldi ozgina. Oh. Nurali aralashtirib qo'ying meni asalimni. Mana. Nonni yaqinroqdan ko'rsat, meni. Nonni mana. Mana Samarqand nonlar. Samarqandimizni nonlari ajoyib. Ana Samarqand nonlari, bismillahir rahmanir rahim. Ana, oy bejon. Ha. Ha. Ana Oybek. Buni manadan ko'rsatsa ham bo'lar ekan. Oybek ko'rinadi. Ana odam olgin. O'tirib tur. Hey, salom salom qilib qo'y. Non yillar degin. Niluga non bergin. Ana. Ber nonni. Ana. Ol. Olib keling menga bering. Ana o'rtalar, nima bo'lsa ham ertalab yaxshi kayfiyat. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Sog'liklaringiz uchun o'sha limon, asalni ichinglar mana ertalabda mazza bo'ladi. Ham salqinlantiradi, davleniyani zo'r qiladi. Rahmat, maladesni bosinglar. Biz sizlar bilan sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Xayr, maladesni qo'yib xatni yozib tashlaysiz.